kimyoviy muvozanat ellik to'qqizinchi test ellik litrli reaktorda yetmish gramm is gazi va besh gramm vodorod bor ushbu reaktorga necha gramm suv bug'i qo'shilsa is gazining oltmish foizi karbonat angidridga aylanadi demak is gazi bilan suv reaksiyaga kirishadi so ga suv qo'shamiz demak bu yerda hosil bo'ladi karbonat angidrid va vodorod idishda o'zi vodorod bor edi dastlab is gazi va vodoroddan iborat aralashma edi endi n a d m yozib olamiz bir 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 moddalar yonidagi koeffitsientlar bir ya'ni bir molga bir mol reaksiyaga kirishadi va bir moldan hosil bo'ladi degani endi dastlabki konsentratsiyalarni topib olishimiz mumkin so vodorodni konsentratsiyalari berilgan bizga ya'ni grammlar berilgan konsentratsiyaga o'ta olamiz soni konsentratsiyasini topaman yetmish gramm berilgan molini topish uchun yigirma sakkizga bo'lishim kerak va molni litrga ham bo'lsam ellik litrga nol butun nol besh konsentratsiya chiqadi endi vodorodni konsentratsiyasini hisoblaymiz 5 gramm berilgan 50 litrga va a, 2 mayar massasiga bo'lishim kerak bunda 0.05 chiqadi vodorod demak dastlab vodorod 0.05 butun nol besh bo'lgan so ham 0.05 bo'lgan suvdan qanchadir qo'shilgan noma'lum biz bilmaymiz uni va co 2 hosil bo'ladi vodorod hosil bo'ladi endi CO oltmish 60% reaksiyaga kirishdi deyapti 0.05 100% faiz. oltmish foizi qancha bu yerda chiqadi 0.03 butun nol agar oltmish foizi karbonatan gidridga aylansa ya'ni 0.03 butun nol reaksiyaga kirishib ketsa muvozanatda 0.02 qolish kerak va hosil bo'lish kerak suvdan reaksiyaga kirishishi kerak 0.03 va karbontan gidrid hosil bo'lish kerak 0.03 va vodorod hosil bo'lish kerak 0.03 dastlab 0.05 das bor edi 0.03 hosil bo'lsa 0.08 bo'ladi dastlab karbontangidrit yo'q edi 0.03 bo'ladi va noma'lum bor noma'lum konsentratsiya muvozanatda suv bor dastlab esa o'sha noma'lumdan 0.03 konsentratsiya ko'proq chunki 0.03 reaksiyaga kirishib ketib muvozanatda qoladi endi KP bu yerda kp berilgan bu yerda km berilgan o'zbekchada ruscha variant esa kp berilgan bu tenglamada ikkalasi bir biriga teng narsa chunki bu tenglamani koeffitsientlari yig'indisi o'ng tomondagi va chap tomondagi teng ya'ni birga birni qo'shsam ikki va bu yerda ham ikki bu holatda demak teng bo'ladi kp va km lekin koeffitsiyentlar yig'indisi bir biriga farq qiladigan o'ng tomonda va chap tomonda bularda teng bo'lmaydi bir biriga ushbu demak ushbu tenglamada bu xatoni kechirsa bo'ladi boshqa masalalarda ham bor edi shunaqa buni ham yoza olishimiz mumkin yo ikkalasini ham km yozib olishimiz mumkin ho'p endi kp barobar hosil bo'lgan moddalarni konsentratsiyasi nol butun nol uch ko'paytirilgan nol butun nol sakkiz bo'lingan nol butun nol ikki ko'paytirilgan x barobar ikki bular ikkalasi qisqarsa mana nol butun nol ikki nol butun nol sakkiz tepara to'rt qoladi 4 ko'paytirilgan 0.03 bu 0.12 bo'ladi 0.12 ni nechiga bo'lsak 2 chiqadi 0.06 ga. demak x teng bo'lishi kerak 0.06 ga. endi x 0.06 bo'lsa dastlabki dastlabki mana bu konsentratsiya 0.09 bo'lishi kerak bu konsentratsiya 0.09 endi konsentratsiya 0.09 bo'lsa suvniki o'n sakkizga ko'paytirsam va ellikka ko'paytirsam ya'ni ellik litr bu yerda mol taqsim litr bu yerda esa bir molni massasi va bu yerda massa chiqadi endi ellikni ko'paytirsam nol butun nol to'qqizga bu yerda chiqadiki demak to'rt butun beshya'n to'rt yarim to'rt yarimni ko'paytirsam o'n sakkizga o'n sakkizga demak 72 плюс 9 берді 81 болады. 81 грамм. Демек, жауап С вариант. 81 грамм.